Obunachilar, hammalarga assalom. Bugun sizlar bilan yana men o'sha Ali Gamer bo'ladi. Bugun ham bitta o'zim Roblox videosiga o'xshab olamiz video. Nima qilay endi? Iloj bo'lmayapti. Nima qilay? Sizlarga yana bitta yengillik bor. Nimadir sezilyaptimi? Hozir. Nimadir sezildimi endi? Obunachilar, tabriklar bo'lsanglar ham bo'ladi. Yetishimi shart emas. Bugun sizlar bilan qanaqa modda o'ynaymiz deyapsizlar-ku. Jonga bitta qarab qo'yinglar qancha. Keyin bitta kitob berishdi bizga. Xullas-da, bu kitob kerak emas bizga. Bugun biza daraja oshgan sari jon ko'payadi degan video olamiz. Xullas shunaqa olamiz. Bunda hozir srazim tosh. Birinchi daraxt kovli qo'ya qolaylik, obunachilar. Daraxt kovlaylik, keyin daraxtdan keyin anta tayyor tosh temir chiqib turibdi. Qanaqa omada bu? Hozir birinchi bo'lib tosh kovli, daraxt kovlaymiz. Bu yoqqacha yetmas ekan. Endi buni inventarni ochib, buni yoq qo'yib, taxta yasab olib, bo'ldi, tushundim. Yoqib qo'yaylik. Bitta olib yasaymiz. Verstak qo'yib, unga bosib cho'p yasash kerak. Ana. Cho'p yasaymiz, keyin qanaqa bo'lardi? Kirka. Juda ham qulay bo'lyapti. Klaviatura olganim Bluetoothli. Mana birinchi temir. Nima tushmadi? Va bekor qildimmi deyman, mana shu tayyor temir yo'q qilib qo'ydim. Bo'lmabdi. Yana azincha buni yasab qo'yib tur. Buni olib, buni bu yoqqa qo'yib, azincha kuchayish kerak. Bundoq qilib ana. Endi qilich qanaqa yasalardi? Bundoqmidi? Bundoq. Mana. Bo'ldi, qilichni bu yoqqa, buni bu yoqqa, buni inventariyaga qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, endi buni sindiramiz. Sindirib bo'ldi, oldik. Endi kuchayishni boshlaymiz. Bilasizlar, temirli joyda paydo bo'ldik. Bo'ldi, temir sindiramiz demak. Aytgandek, bunda asosiysi daraja yig'ish kerak. Daraja eng muhim narsa hisoblanadi. Chunki biza bu yarimta jon bilan bitta sakrashga ham qo'rqasizlar. Chunki agar ozgincha ko'p bloklardan sakrab qo'ysanglar bo'ldi, ketdinglar, tamom. Nari dunyoga qarab, qayerda paydo bo'lgan bo'lsangiz, o'sha yerda paydo bo'lasizlar. Shuning uchun tezroq aniq qilish kerak, qishloq topish kerak. Kirkam ham sindi, endi 59 ta temir tosh ishlatamiz. Birinchi bo'lib qo'yib, nima yasaymiz? Birinchi bo'lib kuchayishdan boshlaymiz. Buni bundoq qilib, mana temir kirka yasaymiz. Buni keyin olib, toporga bundoq qilib, birinchi yog'och yasash kerak ekan. Xo'sh, toporga bundoq qilib, bundoq qilsa bo'ldi, yetadi. Ana. Bo'ldi. Nima qilish yasamadik? Savol. Buni bu yoqqa. Buni bu yoqqa. Voy, xato qilib qo'ydim. Uzr.
Ming bor uzr. Bularni menimcha qo'yib qo'yamiz. Buni keyin ishlatamiz. Hozir kirka qolmadi. Bu mashta tursa ayolda temir anaqa ko'ruvdim men. Bu daraja beradi-yu har holda. Shuni olaylik. Va daraja tezroq birinchi darajaga chiqsam hech bo'lmasa bitta dona jon yig'ib olaylik. Bu ovqat to'la bo'lsa ham to'ldira olmaymiz bo'lmasa. Ana yana ko'mir. O'zi ko'mir deyiladi. Uy. Qoch. Qorda erib qorga cho'kib ketdi. Birinchi buni endi har doim adashtirib qo'yamman urush bilan qo'yishni. Mayli, endi birinchi marta olish klaviatura bilan nima dedim? Yudit, o'ldim. Zato mashta paydo bo'lamiz. Chunki hali vapshi bo'lmaydi ekan. Bu yarimta jon sakrashga ham qo'rqadi odam. Tezroq mashta o'zida birinchi darajaga yetib olsam yaxshi bo'lardi. Nima daraja bermaydi? Shu daraja berish kerak edi. Ko'proq iloji bo'lsa. Agar 20 darajaga chiqsa, yo 50-mi yo galimi nechta joni bo'ladi? O'shancha taxminan 20 darajaga chiqsa 20 ta jonimiz bo'ladi. O'shanda mazza qilamiz, galimni qoqamiz bor-ku. Endi mana ekan. Ol buni, bo'ldi. Birinchi daraja va nihoyat bitta jon. Davom etamiz. Anu taraflardan chiqishga majbur bo'ldim. Ayoq tarafda edi. Anu g'or. O'sha joyni eslab qoldim. Koordinatalarini yozib voy. Qor ichiga tushib ketdik. Koordinatalarini eslab qoldim. Короче, tezroq. Skelet. Bo'ldi. O'ldik biz, bo'ldi. Короче, o'ldik. Qanaqa chiqaman endi men yana. Anu taraflardan keldim. Shu ayoladan keldim. Menimcha kunam chiqib ketdi. Men bulut tepamda turibdi. Menimcha bitta anaqaga chiqmoqchiman. Hozir men qo'ylayman. Anu tog' uchiga chiqmoqchiman. Bulut shunchalik qadar tepaga chiqdimki, kun bo'lib ketdi hamma yoq. Men buni tezroq kovlab, tezroq o'shaning cho'qqisiga chiqib bitta kelib mana shu tog'da ham daraja uchib ketadimi? Bitta tushib ketsam nima bo'ladi? Obunachlar etinglar o'zinglar nima bo'ladi? Tamom bo'laman, o'laman. Kallam o'lnadi. Bo'ldi, menimcha hayot to'xtaydi. Endi ikkita jon va nihoyat ham kovlash kerak. Tezroq shu 3-darajaga chiqsamidi? Endi men bilan kovlab chiqamiz. Qanaqa bo'ladi uni? O'shaning uchun kovlaymiz. Toshlarni sakrab qo'yib, hatta yana kovlab, shiftni bosib orqaroqga yur, men buni kovlab, buni mahapga qo'yish kerak. Ana. O'shaga qo'yib kirib, buni qo'yib, kovlasa o'zi bu qorus yiqilib tushidi deyapti. Muhimi qor tushib ketmasin. Muhimi qor tushib ketishi kerak emas. O'laman men bo'lmasa. O'lib ketaman boru. Qani endi mana. Bu yoqqa olib buni sakrab qo'ying. Menimcha o'zi chiqib qoldi menimcha. Va qor ichiga tushib ketmasak bo'ldi. Va nihoyat biz bu cho'qqini zabt etdik. Hali undan balandlari bor ekan. Qaysi biri? Bunga. Altta nimadir ko'rib qoldim-da, men o'sha yerga ketaman. O'lma. Vapshi o'lma. Xayolingni chetiga ham kelazam o'lishni. Hayot to'xtaydi mana shu. Tasavvur qilsizlar.
Oyoqda joyda paydo bo'lamiz. Va o'laman men. Shuni videoni to'xtataman, bo'ldi. Tamom bo'ladi. Abish kalamish bo'ladi. Barakali kon ekan. Bir dunyo chiqyapti. Mana shu kubbi hamma yoq to'layotgan ekan ko'mirga. Вообще zo'r. Darajani ham 3-daraja qilib oldik. Zo'r. Bu degani yaxshi alomat. Yaxshi alomat degani bu, yaxshi alomat degani. Yaxshi alomat degani bu daraja oshadi degani. Daraja oshadi degani bu jon ko'payadi degani. Jon ko'payadi bu degani cheksiz qudrat degani. Shuni yomon ko'raman men. Bu kam ekan. Shunisiga ham shukr, anta temir ko'rdim. Shu yerdan olib chiqib qo'yinglar. Qani temir, qani? Ana nima tog' ichkisim. Ana. Ha, o'tga qanday chiqamiz? Zamdan sakrab ichkiga o'xshab chiqib ketaveramiz. Endi majburmiz bu 4 ta jon bilan, lekin yiqilib tushsak bo'ldi biz. Qormi? Cho'timan cho'kib ketadiganga o'xshayapman-da. Cho'ti ko'nglim g'ash bo'lyapti. Shu cho'kib ketsam, mana shu o'lib qolsam-a. Obunachilar, Xudo saqlasin deymiz bunaqalarga. Obunachilar, mana shu yerdan kovlasa, o'sha yergacha yetib olarmikanmiz? O'zi aniqdan ko'rganimiz mana shu temirmidi, yo'q, boshqa temirmidi? Verstakka qo'yib turamiz. Endi mana shu vaqtinchalik. Endi vaqtinchalik-da, obunachilar. Temir ham ancha-muncha o'zi. Qani mana kovlaganmiz. Chiqib olaylik tepaga. Qani edi? Biz hali pechka yasamadik-ku. Qanday o'zim bu pechkasiz? Pechka yasash. Qani 3 ta yasa bo'ldi. 3 ta yetadi. Buni olib qo'ygana. Endi bu yerda boyamiz. O'zi bunaqada boyib ketamiz. Boyamiz. Bo'ldi, boyish payt. Temirmi? Ha, temir ekan. Mana kovla toshlarni olmamiz-ku. Nima tosh olar ekanmiz? Davay taxtani olamiz. Taxtani boshimizni chetiga ham urmaymiz chunki. Tugabdi. Mana kovlash kerak. Buni kovlab yoniga boramiz. Kovla. Endi shu temirdan daraja tushmaydi-ya. Tushganda zo'r bo'lardi. Hali biz qishloq topsak, qishloqda temirlarni ham uxlatamiz. Xavotir olmanglar. Shiftni bosib o'tirib ayollarni ko'raylik-chi. Anu nima? Aytdim-ku, temirda. Temir bor hali. Ko'pgina bor. Temir ko'pgina hali. Bizning toshimiz, kirkamiz ham o'sha sinib boryapti. Buni yengga yasashimiz kerak. Buni ustiga chiqa olarmikanmiz desam, chiqmas ekanmiz. Voy. Yuragim bir hayotim ko'z oldimdan o'tdi. Shu hayotim bir lahzaga ko'zim oldidan o'tib ketdi. Assalom deb o'tib ketdi. O'tganda ham. Kovla buni. Sakra demoqchi edim. Sakra qo'y. Mashga qo'yib qo'ya qol. Vobshe ishlatib yuboraylik. Men jon aziz. Buni qanaqa qilib chiqamiz endi? Qanday chiqayman? Bechora. Qo'rqitmaylar odam unaqa boqma qilib. Klaviaturani ovozini eshitasizlarmi? Baribir endi yengilligi bilinadi-da. Qattiq ko'rdim, mana ekan. Kirkan. Juda ham riskovat qilib olmayman, bunaqa. Endi nima bo'ldi hozir? Riskovat bo'ldi hozir. Hozir juda ham qattiq riskovat qilyapmiz o'zi ham, obunachilar. Buni amayli. Ayniqsa bu jon daraja oshgan sari jon ko'payishdi. Shuncha darajam havoga uchib. Mayli, bu yoqni aytmay qo'ya qolay. Kecham tushdi, yotoq yasash kerak.
Endi mamtadan kelayotgandim, qarasam, mamta ham bor ekan. Hozir men bilan ko'rib kelayotgandim, mamta ham bor ekan, o'zimiznikida. Anu tog'lagan bu tog'ga ham, bu tog'da mayli uni deb bormaylik, va mamtda ko'proq narsa bor deb o'xshayapti-da, cho'tta. Men bilan kovlash kerak hozir. Tezroq kovlaylik. Olib tasha kerak. Kerakmi bizga? Ana sim bo'ldi. Endi yana verstak qo'yib shuni yasash kerak. Toshimiz ham ancha ketyapti, barakali tosh bo'lyapti. Qani bizani endi tayyorlarimiz. Ikkita qolib turibdi. Ol buni, yasa buni. O'zi ko'proq kirka ishlatilyapti bizda. Boshqa anaqalar hozircha kerak bo'lmayapti lekin. Qo'llar mana shu ko'mirlardan ko'proq foyda bo'ladi. Ham ko'mir beradi, ham daraja beradi. Bu xonada to'ldirib olamiz. Jonimizni keyin qishloq topib bemalol galemlarni qoqib, bir pasda kuchayib ketamiz. O'sha ancha-muncha 11 ta temir oldik biz bo'ldi. O'sha biz rekka chiqamiz. Ol. Ol. Aniqda ham yana azincha ko'rdim men. Anaqa. Aniqda qatta ko'rdim men. Qatta ko'rdim deyapman. Atrofiga tushiri ay. Bo'ldi ekan, o'sha ekan. Endi qanaqa chiqamiz o'tga? Osilib chiqamiz-da. Obunachilar qarchi ayodan ham chiqib ko'rishga harakat qildim. Bu yo'ladan ham chiqib ko'rishga harakat qildim. Mana ham qo'yib chiqishga harakat qildim. Bo'lmaydigan ekan, chunki bo'sh ketgan bo'tlar. Tiks. Bularga faqatgina bitta dona yo'li bularga tosh qo'yib chiqish kerak ekan. Bo'ldi, tosh qo'ysa tosh qo'yaveramiz. Tosh bo'lsa, mana shu ko'mir, temirlarga bo'lsin. Toshni yana qaytib olaveramiz. Kirkani cheksiz yasasa bo'ladi. Tabii Minecraft tugab qolmaydi kirkani yasash uchun. To'g'rimi? Temir ham chiqdi. To'g'ri, yana bitta bor shekil. Buni ham ol. Olindimi? Olindi. Bo'ldi. Qara, mana bitta bir qadam ekan, bo'ldi. Bu xavotircha qilmaymiz. Bo'ldi, biz bor. Nima bo'ldi obunachilar? Vapshi tushunolmay qoldim. Nima bo'lyapti obunachilar? Yo'q. Voy obunachilar, bugungi video sizlarga yoqdi degan umiddaman. O'zim ham shunaqa umid qilib turibman, chunki o'zimga ham unchalik zo'r chiqmadi video. Kechirasizlar, hozir endi montajda endi yaxshiroq bo'lib chiqadi. Obunachilar, shu videoni davomi 15 ta likedan keyin chiqadi. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu davomini Yahyo bilan tez chiqarishga harakat qilamiz. Hammalarga xo'yor, hozir ayoda yurgan zombi bilan skriperlar meni bir yo'lik qilib ketishidan oldin. Obunachilar, video davomida esdan chiqib qoldi. Videoda qatnashgan mod Telegram kanaliga tashlanadi. Telegram kanaliga silka mana shu ekranda chiqqan havola bilan QR kodni skaner qilib o'tishingiz mumkin. Hammalarga xayr, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.